Jahongir Mamatov, taniqli siyosat arbobi, tilshunos olim, yozuvchi, jurnalist va siyosatshunosdir. Adabiy taxallusi Jahongir Muhammad. Jahongir Mamatov 1955-yilning 1-sentyabrida Samarqand viloyatining Samarqand tumanida tug'ilgan. 1980-yilda oila qurgan. 4 farzandi bor. Umr yo'ldoshi tilshunos. Jahongir Mamatov 1972-yilda Samarqand tumanidagi 24-chi o'rta maktabni a'lo baholar bilan bitirgan. 1973-1979-yillarda Toshkent davlat universiteti jurnalistika fakultetida o'qigan va 1981-yilga qadar tilshunoslik va jurnalistikada etika bo'yicha ilmiy izlanishlar qilgan. Mehnat faoliyatini 1973-yilda Toshkent haqiqati gazetasida boshlagan. 1974-1979-yillarda Respublika qishloq haqiqati gazetasida mas'ul kotib o'rinbosari lavozimida ishlagan. 1976-1978-yillarda armiyada xizmat qilgan. 1979-1981-yillarda O'zbekiston radiosining qishloq xo'jalik bo'limida redaktor lavozimida ishlash bilan birga qishloq xo'jalik va qishloq madaniyati muammolariga bag'ishlangan maxsus tabarruk zamin dasturiga muharrirlik qilgan. 1981-1982-yillarda Samarqand viloyatining Jomboy tumanidagi Ulug'bek davlat xo'jaligida madaniyat masalalari bo'yicha rahbar o'rinbosari bo'lib ishlagan. 1982-1985-yillarda Samarqand viloyat Lenin yo'li gazetasining qishloq xo'jaligi va partiya turmushi bo'limlarini boshqargan. 1985-1990-yillarda Sovet O'zbekistoni, hozirgi O'zbekiston ovozi gazetasining Samarqand viloyati bo'yicha maxsus muxbiri bo'lib faoliyat ko'rsatgan. Ayni paytda Mushtum jurnali va Qishloq haqiqati gazetalarining jamoatchi muxbiri bo'lib ishlagan. Shu yillarda uning mingdan ziyod tanqidiy va tahliliy maqolalari e'lon qilingan. Ba'zi asarlari Yoshlik almanaxi va Beg'ubor tong, Samarqandni titratgan 525 kun kitoblari nashr etildi. Qayta qurish yillarida oshkoralik muammolari haqida yozilgan Qur'on va qurol, yonayotgan ayol, yopiq eshikning ochilishi kabi turkum tahliliy ocherklari O'zbekiston hamda Ittifoq jurnalistlari uyushmalarida birinchi o'rinni egallagan. 1990-yilda 35 yoshli Jahongir Mamatovga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan jurnalist unvoni berilgan. Shu yili u Samarqand viloyat Jomboy tumanidan O'zbekiston xalq deputati etib saylangan. 1990-1993-yillarda u O'zbekiston Oliy Kengashida Oshkoralik qo'mitasi raisining o'rinbosari bo'lib ishlagan va matbuot haqidagi ilk qonun loyihasining muallifidir. Oliy Kengashda u tashabbus deputatlar guruhi faoliyatini boshqardi. Parlamentning Xalq so'zi gazetasini tuzish ishiga boshchilik qildi. O'zbekiston Oliy Kengashida 1990-yilning 20-iyunida Kengash kotibiyatining raisi etib saylangan Jahongir Mamatov mazkur sessiyaning kun tartibiga O'zbekiston mustaqillik deklaratsiyasini qabul qilish masalasini kiritishga muvaffaq bo'ldi. Erk va birlik taqdim etgan loyihalar asosida yangi bir loyiha yozish uchun tuzilgan 5 kishilik komissiya tarkibiga kirgan Jahongir Mamatov sessiyada qabul qilingan O'zbekiston mustaqillik deklaratsiyasi matnini yozgan edi. Bekobod, Buka voqealaridan keyin Parkentda Mishxeti turklari bilan yuz bergan qonli hodisalarni hukumatning o'zi uyushtirganini iddao etgan Jahongir Mamatov safdoshlari bilan birga mazkur masalada Oliy Kengash komissiyasini tuzdirishga muvaffaq bo'ldi. O'zi ham mazkur komissiya tarkibiga saylangan Jahongir Mamatov haqiqatan ham Parkent voqealari ortida KGB turganini isbotlovchi hujjatlarni o'rtaga chiqarishga muvaffaq bo'lgan va shundan keyin quvg'inga uchragandi. O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy komiteti uni prezident Karimovni va Oliy sud raisini televideniya orqali haqorat qilishda ayblab, ustidan ish ochish uchun ruxsat so'rab, Oliy Kengash rayosatiga murojaat qildi. Ammo deputatlarning faolligi bois bunday ruxsat ola olmadi. U Oliy Kengashda tashkil etishga kirishgan yuzma-yuz gazetasi bilan bog'lab
uning masalasi rayosatda muhokama etildi va yana hukumat o'z maqsadiga erisha olmadi. 1991-yilning 17-avgust kuni demokratiya uchqunlarini o'ldirish uchun uyushtirilgan davlat to'ntarishi GKCP jarayonidagi qonunbuzarliklarga qarshi u bir necha safdoshlari bilan birga Oliy Kengash binosi yonida kommunistik partiya biletini yoqib o'z noroziligini oshkor bildirgan edi. U O'zbekiston jurnalistlar uyushmasining raisi etib saylanganda esa hukumat saylov natijalarini buzib e'lon qilish bilan uning yo'lini to'sdi. U ishlagan oshkoralik qo'mitasi Oliy Kengashning qudratli kuchiga aylandi. Shu sabab ham Karimovning topshirig'i bilan bir necha marta bu qo'mitani yopishga urindilar. Ammo Jahongir Mamatov tarafdorlari bunga yo'l bermadilar. Oxir-oqibatda Oliy Kengash haqidagi qonunlar qo'pol buzilgan holda bu qo'mita yopildi. Maqsad Jahongir Mamatovni chetlatish edi. Uni chetlatgach, qo'mitani qayta ochishdi. 1991-yilda Jahongir Mamatov o'z safdoshlari bilan birga prezident Karimovning harakatlarini jilovlash masalasini Oliy Kengashning 7-chi sessiyasi kun tartibiga kirita oldi. Tashabbuskor deputatlarning talabi bilan O'zbekiston prezidenti va xalq deputatlari faoliyatini muvofiqlashtiruvchi bo'lim ochildi va Jahongir Mamatov mazkur bo'limga mudir bo'ldi. Keyin u O'zbekiston televideniyasiga rahbar etib tayinlandi. 1992-yilning 16-yanvarida Toshkent talabalar shaharchasida yuz bergan qonli voqealardan keyin mazkur hodisalarni O'zbekiston televideniyasida oshkora yoritish imkoniyatlari cheklangani va mamlakatda diktatura o'rnatilganini e'lon qilib, u o'z vazifasidan iste'fo berdi. Bu voqea O'zbekiston tarixida hukumat tarkibida turib, hukumatga norozi bildirgan diktatura o'rnatilganini ochiq yozma ravishda e'lon qilib o'z vazifasidan iste'fo etgan ilk voqea edi. Jahongir Mamatov o'zbek demokratik muxolifatini birlashtirib diktaturaga qarshi turishga yo'nalib 1992-yil 28-mart kuni Erk partiyasi binosida o'tgan O'zbekiston demokratik kuchlari forumining tashkilotchilaridan biri bo'ldi. Jahongir Mamatov shundan keyin nohukumat Turon tashkilotiga prezidentlik qildi. Garchi qonunlarda tashkilotni yopish vakolati sudga berilgan bo'lsa-da, qonunlar oyoq osti qilingan holda Adliya vazirligining hukmi bilan shoshilinch tarzda bu tashkilot berkitildi, mol-mulki musodara qilindi. Jahongir Mamatov shu davrda Karimovning faoliyati haqida Saroy o'yinlari kitobini yozdi. Bu kitobning qo'lyozmalari hukumat tomonidan musodara qilinganiga qaramay, uning nusxalari tarqab ketdi va Erk gazetasining 1994-yilgi sonlarida nashr etildi ham. 1993-yilning 3-yanvarida Jahongir Mamatov Erk partiyasining mafkura masalalari bo'yicha kotibi va Erk gazetasining bosh muharriri etib saylandi. 1993-yil 7-fevral hukumat qonunga xilof ravishda u bosh muharriri bo'lgan gazetani yopdi. 1993-yil 13-fevral uning Toshkentdagi uyi tortib olindi va u kuch bilan Samarqandga ko'chirildi. 1993-yil 21-martda Jahongir Mamatov Ozarbayjonda o'tkazilishi kerak bo'lgan Turk dunyosi qurultoyiga Erk partiyasining vakili sifatida yo'l oldi. Qurultoy Turkiyaga ko'chirildi va u mazkur qurultoyda Erk partiyasi va rahbariyati boshiga kelgan qatag'onlar O'zbekistonda diktatura avj olgani haqida bayonotlar tarqatdi. Mamlakatga qaytishi bilan 1993-yil 17-aprel kuni u Samarqandda qo'lga olindi. Jahongir Mamatovning xalq orasidagi obro'yidan qo'rqqan hukumat bu ishni amalga oshirish uchun shu kuni Samarqandga respublika bosh prokurori Bo'ritosh Mustafoyev, Adliya vaziri Alisher Mardiyev, Ichki ishlar vaziri Zokir Almatovni yubordi va viloyat hokimi Po'lat Abdurahmonov boshchiligida mazkur amaliyot o'tkazilib, Jahongir Mamatov va uning qarindoshlari, do'stlari qo'lga olindi. U bilan tanish bo'lgan juda ko'plab shaxslar hokimiyat tizimlaridan chetlatildi. Uning deputatlik vakolati to'xtatildi. Yaxshi insonlarning yordami bilan u bu vaziyatdan chiqib ketdi. Uning umr yo'ldoshi Rohila Qodirovaga eridan voz kechish va bu haqda matbuotga maqola yozish talabi qo'yildi. Ammo ayol buni rad etdi.
1993-1994 yillar orasida Jahongir Mamatov Ozarbayjon, Turkmaniston, Gurjiston jumhuriyatlari orasida sarson sargardonchilikda kun kechirdi. Erk gazetasining xorijdagi bir qancha nashriga jamoatchilik asosida haq olmay muharrirlik qildi. Keyinchalik Harakat jurnaliga ham xayrixohlik asosida yordam berdi. Oilasini ham O'zbekistondan olib chiqqanidan keyin 1994 yildan e'tiboran Turkiyada yashay boshlagan Jahongir Mamatov 1994-1998 yillarda Istanbul shahridagi Koch universitetida Turkiya gazetasida ishlash barobarida BBC Jahon xizmatining o'zbek bo'limiga muxbirlik qildi va Ozodlik radiosining ham hamkori bo'ldi. U xorijga chiqqandan keyin Karimov shaxsi va rejimining mohiyati haqidagi Quvg'in romanini yozdi. Bu kitob o'zbek adabiyoti tarixida sodda va yangi uslubda yozilgan hamda qo'lma-qo'l o'qilgan, turli yo'llar bilan qishloqlarga qadar yetib borgan asar bo'ldi. 1995 yilda O'zbekiston Milliy xavfsizlik xizmati talabi bilan O'zbekiston Oliy sudi uni Erk gazetasini xorijda chop etganlikda, prezidentni haqorat qilganlikda, izn olmay mamlakatdan chiqib ketganlikda aybladi. Shu zayl uni konstitutsiyaviy tuzumni ag'darishga urinish bilan ayblab, qidiruv e'lon qilindi. Hayoti Turkiyada ham xavf ostida qolgan Jahongir Mamatov Turkiya hukumatining bosimiga uchradi va 1998 yilning fevral oyida Birlashgan Millatlar Tashkilotining Qochqinlar komissarligi orqali AQShdan siyosiy boshpana oldi. 2000 yilda O'zbekiston Oliy sudi yana bir marta ajrim chiqarib, uni qidiruvda deb e'lon qildi. Bunga qadar uning ko'plab kitoblari nashr etildi. AQShda u jurnalistik faoliyatini davom ettirdi va 1999-2004 yillarda Amerika ovozi radiosining o'zbek xizmatida ishladi. Ilgari tinglovchilari deyarli bo'lmagan radioni O'zbekistonda BBC va Ozodlik radiolari darajasiga ko'tardi. Ayni paytda u AQShda chet tillar maktablarida o'zbek tilidan dars berdi va 2001 yildan e'tiboran Xalqaro tilshunoslik markazida katta ilmiy xodim vazifasida ishladi. 2005 yilning 23 may kuni Jahongir Mamatov o'zbek muxolifatini birlashtirish murojaati bilan chiqdi va uzoq yillardan keyin ilk bor 2005 yilning 11 iyulida muxolifat liderlari va faollarini bir joyga to'plashga muvaffaq bo'ldi. Shu yilning 25 sentyabrida uning tashabbusi bilan Demokratik O'zbekiston Kongressi mustaqil nohukumat tashkiloti sifatida shakllangani e'lon qilindi va 2009 yilga qadar bu tashkilotni boshqardi. Shundan beri u siyosiy faoliyat bilan emas, balki ilmiy hamda ijodiy faoliyat bilan band. Jahongir Mamatov 30 ga yaqin kitoblarning muallifidir. Uning AQSh, Turkiya, Ozarbayjonda ham bir qancha kitoblari nashr etilgan, ammo uning asarlari o'z vatani O'zbekistonda taqiqlangan. U tilshunoslik borasida AQShda nashr etilgan 4 ta yirik kitobning ham muallifidir.